Talabalar, shoshmanglar. Men sizlarga juda ham muhim yangilik bilan keldim. Bizda talabalar juda ham ko'p bo'lsa kerak. Har bitta viloyatda talabalar juda ham ko'p. Ular kontraktni to'laydi. Ming бюджетный da o'qiganlarni ham xarajati juda ham yuqori bo'ladi talabalarni. Men sizga shunaqa daromad taklif qilaman. Talabalar, o'zingiz uchun kontraktingizda kerak bo'lsa bir yilligini, kerak bo'lsa bir yilligini to'lagan holatda o'zingiz xarajatlaringiz, daromaddan tashqari xarajatlaringiz juda ham qoplab beradigan kompaniya bu Befree kompaniyasi bo'ladi. Men sizga ishonch bilan shuni aytaman. Bemalol bizning kompaniyaga o'tib daromad qilsangiz, xohlaganingizcha, xohlagan holatingizda, xohlaganingizcha daromadga chiqsangiz bo'ladi. Albatta, o'zingiz uchun 100% daromadga chiqasiz. Marhamat, Telegram ссылка mga o'ting. Men sizni mehmonlar chatida kutaman.